Dünya bo'yicha 2,4%dan 6,1%gacha insonlar oshqozon yarasidan aziyat chekadi. Oshqozon yarasi paydo bo'lishi sabablari har xil bo'ladi. Lekin ko'p hollarda oshqozon yarasi Helicobacter pylori bakteriyasi keltirib chiqaradigan yallig'lanish sababli paydo bo'ladi. Oshqozon yarasi stress, chekish, spirtli ichimliklar iste'mol qilish, og'riq qoldiruvchi dorilarni, ya'ni aspirin, ibuprofen kabilarni haddan ortiq ko'p iste'mol qilish sababli ham paydo bo'lishi mumkin. Oshqozon yarasini tuzatuvchi tabiiy dori-darmonlar. Karam suvi. Karam suvini ichish oshqozon yarasining tuzalishiga yordam beradi. Tadqiqotlardan birida oshqozon yarasidan aziyat chekuvchi 13 ta bemor har kuni 1 litr miqdorda karam suvini kun davomida ichishgan. Natijada bemorlar 7-10 kun ichida to'liq shifo topishgan. Boshqa bir tadqiqotda uzoq vaqt tuzalmagan surunkali oshqozon yarasidan aziyat chekuvchi 100 ta bemor 1 litrga yaqin karam suvini har kuni kun davomida iste'mol qilishgan. Natijada 81 ta bemor 1 hafta ichida oshqozon yarasidan xalos bo'lishgan. Qizil miya, ya'ni salotka ildizi. Salotka ildizi oshqozon yarasidan xalos bo'lishga va oldini olishga yordam beradi. Ba'zi tadqiqotlarga ko'ra, salotka ildizi oshqozon yarasining tezroq tuzalishiga yordam beradi. Boshqa tadqiqotlarga ko'ra esa salotka ildizi Helicobacter pylori bakteriyasining ko'payishining oldini oladi. Asal. Asal antioksidantlarga boy bo'lgan shifobaxsh mahsulotdir. Asal yaralarning tezroq tuzalishiga yordam beradi va yangi yaralar hosil bo'lishining oldini oladi. Asal antibakterial xususiyatlari tufayli oshqozon yarasini keltirib chiqaradigan Helicobacter pylori bakteriyasi bilan samarali kurashadi. Hayvonlar ustida olib borilgan bir nechta tadqiqot shuni ko'rsatadiki, asal oshqozon yarasi hosil bo'lishining oldini oladi va mavjud yaralarning tezroq tuzalishiga yordam beradi. Kurkuma. Kurkuma tarkibidagi kurkumin moddasi oshqozon shilliq qavatini himoya qiladi va yaralarni tuzatadi. Tadqiqotlardan birida 25 ta bemor kuniga 5 mahal 600 mg'dan kurkuma iste'mol qilishgan. 4 haftadan so'ng bemorlarning 48%, 12 haftadan so'ng esa bemorlarning 76% oshqozon va ichak yarasidan xalos bo'lishgan. Boshqa bir tadqiqotda bemorlar kuniga 4 mahal 500 mg kurkuma iste'mol qilishgan. Natijada 4 haftadan so'ng 63% bemor oshqozon va ichak yarasidan qutulgan. 8 haftadan so'ng esa bemorlarning 87% butunlay sog'aygan. Mumiyo mikroblarga qarshi samarali kurashadi va yaralarni tuzatadi. Oshqozon og'rig'i va oshqozon ichak yarasidan xalos bo'lish uchun 0,2 gram mumiyoni 15 ml issiq suvda eritib, kuniga 3 mahal ovqatdan 1 soat oldin ichiladi. Mumiyo ichilgandan so'ng odatda 15 daqiqa ichida og'riq to'xtaydi yoki kamayadi. Bu muolaja oshqozon yarasi uchun 25-35 kun, ichak yarasi uchun 20-25 kun davom ettiriladi. Mumiyoni ko'rsatilgan dozadan oshirish tavsiya qilinmaydi. Ushbu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, uni yaqinlaringiz bilan ham bo'lishing. Keyingi videolavhalarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.